qiz bola balog'at yoshiga yetmagunicha, ya'ni hayz ko'rmagunicha unga gunoh yozilmaydi deyishadi. Shu to'g'rimi? Bismillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu to'g'ri gap bu. Nafaqat qiz bola, o'g'il bola ham xuddi shunday. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, uch kishidan qalam ko'tarilgan. Shulardan biri anisobiyi hatta yahtalim. Yosh bola ehtilom yoshiga yetguncha, ya'ni bu degani balog'atga yetguncha. Bunga qiz ham kiradi. Qiz o'g'il, qiz bo'lsin, o'g'il bo'lsin, balog'atga yetmaguncha ularga gunoh yozilmaydi inshaalloh. Faqatgina Allohning fazli ularga mumayyiz bo'lgandan keyin, ya'ni ibodat bilan odatni farqiga boradigan bo'lgandan keyin, bu masalan 7 yosh, 8 yosh bo'ladigan holatlar, o'sha ibodatni ma'nosiga borgandan keyin unga inshaalloh ajr savoblari yoziladi. Masalan, namoz o'qisa namozini ajri yoziladi, roza tutsa ro'zasini savobi yoziladi, lekin gunoh yozilmaydi. Toki qiz bola hayz ko'radigan bo'lguncha, o'g'il bola ehtilom bo'lib balog'atga yetguncha ulardan qalam ko'tarilgan. Ya'ni qalam degandan maqsad bu yerda gunohlarni yozadigan qalam ko'tarilgan degani. Bu Allohning fazli bu. Vallohu a'lam.